Sizlar bilan Ultra Mos kanalimdan bugungi videomizda biz ko'rib turganingizdagi hamma anaqalarni o'ynab chiqamiz. Mana hammasi bor. Bo'lsa birinchisi mana bo'ladi, chunki bu oddiy rejim, lekin mana bundan boshlaymiz biz. Nimaligini men bilmayman, bilsangiz qancha o'ynadim, men o'ynamaganman bunaqada, hozir birinchi marta o'ynab ko'raman. Demak, hamma pistoletda bo'ladi, manimcha. Mana avtomatda bor-ku. G'alati, lekin bu qanaqa baza bilmaysizlarmi? Men bilmayman. Bayroqli emasmi? Yo'q. Buni bilmayman, sizlar kommentga yozing. Voy. O'lib ketdim mesela. Mayli, qaytadan boshlab o'lib ketib qoldim. Birinchisi o'zida. Mana ekspert bo'lsa kerak, yana bilmayman. Kommentga yozinglar. Bo'ldi. Hop. Aytganimdek, man snayperga qanaqa mana buni sal bu yoqqa olib turaman, chunki snayper bolalar shunday shunaqa bo'lyapti. U kallasidan headshot qildim. Voy. Bo'ldi, buni o'ynaymiz. Xo'p, bo'ldi. Endi buni o'ynab bo'ldik, g'alatiroq ekan, 2 marta yutqazdim. Endi buni o'ynab ko'ramiz. Mana. Xo'p, endi bunda qanaqa ekan endi bu? Xo'p. Hamma joy o'sha turibdi. Nima o'zga? Bo'ldi, bayroq ekan, qizillarni bayrog'ini olib kelishimiz kerak. Ularni bayrog'ini olib kelishimiz kerak. Oy, oy, oy. Voy, headshot bor-ku, headshot. Do'stlar, mana bu yaramas bor-ku, mana shu yomon bo'lyapti. Mana bu yomon o'ldiryapti. Mana belgilash qiyin mana. Mana bu yomon o'ldirar ekan, qizillar. Bo'ldi, mana bu ketdik. Kimdir buni shaq-shaq tashlab ketdi, o'g'lim. Хорош. Bizda mana ko'k bayroq turibdi, ularga qizilni olishi kerak. Aytdim. Bunda ham ikkita o'ynadik va ikkalasida ham yutqazdik. Do'stlar, nimaga unaqa o'ynayapsan desanglar, komment men shunaqa o'ynayapman, chunki yutqazyapman, chunki umuman ko'p ko'p o'ynamayman, to'g'risini aytsam. Sizlar ko'p o'ynasanglar qanaqa? Ko'p o'ynasanglar yaxshi o'ynaydiganlar bor, men unchalik ko'p yaxshi o'ynamayman. Ko'p ham o'ynamayman. Просто video olishga o'tkazdim, o'zi o'sha o'ynamasdim. O'ynadim 2023-yil o'ynaganim esimda. Bundan hali o'ynamaganman. Xo'p, bo'lmasam boshlayman. Mana bu yoqqa o'tirib olsa zombilar tegmasligi kerak, chunki zombilar o'tirishni biladimi, bilmayman. Ha, kelyapti, mana bu o'tyapti, qani. Xo'p, bular qayerdan chiqyapti? O'zim tushundim. Oy, otyapti. Mana do'stlar, ko'rib yaramaslar kelyapti. Mana shu yerda o'tirsa agar yemasdi, voy yo'qolib ketdi. Dangerda bular hozir to'xtatdim. Mana buni. Yani uni ham yutqazdim, zombi va hammasi yutqazdim. Men bom modeliga ko'ramiz. Bom modeli o'ynaydi. Umuman yutqazyapman do'stlar, o'zim endi shunaqaman. Pul 15 ming turibdi. Mana bu pulimdan olsam bo'laveradi. Boshlanlar. Mod desanglar mod emas, lekin nima baz bo'lyapti menda. Mod emas, mana mod hech qayerda yo'q. Bekitib qo'ygan desanglar ham bekitib qo'ymadim, ma'lum. O yo'q. Va блин. Qadon shunaqa bor-ku, yutqazdiki. Hammasini o'ynab chiqaman deb shu yutqazyapman. Mana kivis nimaga qilib. Yutqazgan tanlavyapman. Hamma pushodam deyman. Aytadi. Bu nimaga o'lmayman bu? G'alati. Bo'ldi, ketdi. Hamma pichoqda bo'lar ekan bunda. Biz katanani oldik. Katana hech kimga tegmaydi. Katana вообще zo'r deganligi. Voy. Bilasizlar, qilichni o'ynashni bilmayman, man to'g'risini aytsam. Sizlar bilasizlarmi? Oy, o'lib ketishdi. Oy, chiqamiz. Qotib qoldi-yu, do'stlar. Man qotib qoldi. Ha, bosdim, qotib qoldi. Chiqdi. Bugungi videoni shundan iborat edi. Kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yishni unutmanglar. Bo'lmasa hammaga xayr.